Azizler, bizning dinimiz mukammal din. Bizning dinimizda biror bir bizni o'ylantiradigan, bizni qiynaydigan bir masala yo'qki, javobini topa olmasak. Hamma masalalarimiz, hamma muammolarimizni dinimiz mukammal tarzda bizga o'rgatib, muammolarimizni yechib, ta'limotlarimizni ham berib qo'ygan. Bizdan esa bunga faqat amal qilish qoldi xolos. Hozirgi kunda ko'p joylarda turli uchrashuvlarda, yoshlarimiz bilan bo'lgan uchrashuvlarda bizlarga ko'p savol berilyapti. Domla, dinimizda sevgi, muhabbatga hech qanday ijozat yo'qmi? Nega endi sevgi desek kattalarimizni jahli chiqyapti? Ota-onalarimiz sevgi, muhabbat bobida gapirganimizda ba'zan noto'g'ri tushunyapti. Umuman mana shu haqida bizga muhabbat va sevgi haqida ta'limot bersangiz, islomda sevgiga munosabat qandayligini o'rgatsangiz, o'zi umuman sevgi bormi degan savollarni berishyapti. Albatta bu savol ma'lum bir eshituvchilar uchun balkim bachkaniga o'xshab ko'rinar yoki ba'zi birlariga kulgili ko'rinar. Lekin aslida azizlar, bu sevgi, muhabbat islomda bormi deb savolni berishlik o'zi noto'g'ri. Chunki asli sevgi, muhabbat bu islomda. Hech qaysi dinda, hech qaysi aqidada sevgi, muhabbat haqida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytgan ko'rsatmani aytmaganlar. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-hubb fillah wal-bughd fillah" deydilar. Alloh uchun seviladi, Alloh uchun yomon ko'riladi. Sevsangiz mana shunday seving. Sevgi bor, muhabbat bor. Muhabbatdan muhabbat bo'ldi paydo, muhabbatsiz kishidan qoch quvaydo deganlar. Muhabbat bor narsa. Bu muhabbat lekin Alloh uchun bo'lishligi kerak. Biz muhabbat qilish deganda, sevish deganda eng birinchi Allohni sevishni bilamiz. Allohni sevmoq kerak. Undan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni sevmoq kerak. Sahobalarni, ota-onasini sevmoq, vatanini sevmoq, yurtini sevmoq va tabiiyki umr yo'ldoshini va oila a'zolarini sevmoq. Bu hammasi o'sha islomiy sevgi. Lekin yoshlarimiz o'ylagandek ko'rkirona sevgi, qaysidir bir o'ziga oshiq bo'lganda uning ko'rinishiga qarab, qaddi-qomatiga qarab yoki bo'lmasa uni ijtimoiy holatiga qarab, boyligiga qarab, otasini mansabiga qarab emas, balki uni diniy diyonatiga, uni iboyo hayosiga, uning sharmu iffatiga qarab mana bunday shar'iy mezon asosida Alloh uchun seviladi. Islomiy sevgi nikohdan keyin o'zi boshlanadi azizlar. Chunki nikoh oiladagi sevgini mukammal va mustahkam va halol bo'lishligiga sababchi bo'ladigan asosiy omildir. Ko'pchilikda o'sha nikohdan oldingi o'zlarini qalbidan men o'ldim, kuydim deyishliklari nikohgacha boryapti xolos. Nikohdan keyin, to'ydan keyin bu avvalgi sevgisidan asar ham qolmayapti. Ammo haqiqiy musulmonning sevgisi nikohdan keyin avj oladi. Chunki endi uni jufti haloli bor. Alloh bergan ne'mati bor. Uning uyida barakasi bor. Endi uni mas'uliyati bor. Mana bu katta bir Allohning ne'mati. Shuning uchun u oilasiga nisbatan muhabbat qiladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuning uchun ham men Oyishani sevdim dedilar. Kimni yaxshi ko'rasiz deganda Oyishani dedilar. Mana bu narsa muhim. Lekin bizlarda esa azizlar, hozirgi kunda yoshlarimiz ayniqsa oila qurmoqchi bo'lganlar sevgi, muhabbat deganda qandaydir boshqa millatlar, boshqa elatlarni muhabbatiga taqlid qilib yuborilyapti. Bizlarda musulmonlar, xususan bizning xalqimizning muhabbati boshqacha bo'lgan. Muhabbat va sadoqat onalarimizda ham, otalarimizda ham juda jiddiy bo'lgan. Eslaylik avvalgi davrlarda shunday boshlariga musibatlar tushganda, hatto turmush o'rtog'i urushga ketgan momolarimizni hayotlarini mana adabiyotlarda, tarixlardan yoki o'zlaridan bevosita eshitganmiz. Erlari urushga ketgan, to'tta mayda bolasi bilan qolgan ayol urushdan qorahat kelib turibdi, eringiz o'ldi degan xat kelgan taqdirda ham umrini oxirigacha darvozaga termilib, bu qorahat yolg'on, albatta mening jufti halolim keladi degan muhabbat va sadoqat bilan yashab o'tib ketgan onalarimiz qancha bo'lgan. Bu muhabbat emasmi? Nega bizda muhabbat yo'q deb da'vo qilasiz? Haqiqiy muhabbat mana shu emasmi? Butun umr o'zining jufti haloliga sadoqat bilan yashab o'tib ketganlar bizda emasmi? Men o'zimni hayotimda bo'lgan voqealardan birini aytib beray. Imom bo'lib yangi xizmatni boshlagan kezlarim bundan bir necha yillar muqaddam edi. Taxminan 20 yil, 25 yil burungi voqeani aytmoqchiman. Shunday bir yosh imomman janozaga taklif qilindim. Janozaga bordik.
bir yoshlari ulug' bo'lgan bir mo'ysafid otaxon janozani birinchi safida kursida o'tiribdilar. Janoza ayni o'sha otaxonimizni hoji bobomizning jufti halollari, ayollari, ahliyalari bo'lgan hoji onamizning janozasi ekan. Men yoshman, yosh imomman. Janozada turibman-u, janozada hammaga nigohim turib, ammo lekin birgina mana shu kursida o'tirib, o'zining kamparini janozasida turgan otaxonni ko'zidan oqayotgan yoshlar soqolini uyitib, hul qilib yuborganini ko'rib, yuragim ezildi. Shu qadar ezilib yig'lardiki, bir umrlik jufti halolidan ayrilishlik og'ir musibatligini shunda ko'rdim. Hatto janozani o'qib, onaxonda tobutlarni odamlar ko'tarib chiqib ketguncha qarab turdim-da, qarab yuzlariga ajin aralagan, butun vujudini, ko'ksini oppoq soqoli qoplab turgan va ko'zlaridan muhabbat yoshi oqib, soqolini uyitib yuborgan bu otaxonni oldiga bordim. Hojdada, Alloh sizga sabr bersin. Bilaman, 50 yil, 60 yil yashagan jufti haloldan ayrilishlik og'ir musibatdir. Lekin Alloh sizga sabr bersin. Allohning irodasi, sabrli bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Mana navaralar, chevaralar, ularni haqqiga duo qilib, ularni ustida duogoy bo'lib turing deb o'zimcha tasalli berdim. Otaxon hech narsa gapirmadi-da, qo'llari bilan ishora qilib, mani bir oz kutib turishimni ishora qildilar. Hamma chiqib ketgandan keyin qo'limni ushlab bir chekiga tortdi-da, "Bolam," dedilar. "Men mana shu kampirim bilan 50 yildan ortiq turmush qurdim," dedilar. Biz ayolim bilan kampirim bilan nikohdan keyin bir-birimizni taniganmiz. Bizning oramizdagi muhabbat o'sha nikohdan keyin paydo bo'lgan. Sizlar tasavvur ham qila olmaydigan bir muhabbat paydo bo'lgan, dedi otaxon. Shunday hayot kechirdik, nechta bola ko'rdik, qancha qiyinchiliklarni yelkama-yelka ko'rdik. Oxir oqibat bolam, deyapti haliga otaxon. Mana oyog'imga bir Alloh dard berdi, bot kasalini berdi. Shunday bir kasalim borki, agar oyog'imni uqalamasa, men uxlay olmayman. Necha yil bo'ldi eslay olmayman bu kasal menga yo'liqqaniga, dedi. Mana shuncha yildan beri bugun siz janozasini o'qib, meni ko'zimni yoshini oqizib, soqolimni uyitishga sababchi bo'lgan shu onaxoningiz necha yillar bo'ldiki, biror marta biror boshqa xonadonga borib yotib qolgan emas. Chunki men yotib qolsam, cholimning oyog'ini kim uqalaydi? Oyog'ini uqalamasam uxlay olmaydi, deb meni oldimga qaytib kelardi. Oyog'imni uqalaydi, men uxlayman. Oyog'imni uqalamasa uxlay olmayman, dedi otaxon. Kuni kecha mana shu dardim bilan turgan bir paytda qarangki kampirimni, dedi, qon bosimi ortib ketdi. Tez yordam chaqirdik, dedi otaxon. Tez yordam kelib kampirimga dori darmon qildi, qimirlamasdan yotishni aytdi. Kampirim yotdilar. Men esa uni uxlatib qo'yib, o'zim bir chekada qo'lim bilan oyog'imni silab o'tirgan edim, kampirim bir payt o'rmalab kelib oyog'imni uqalay boshladi. "Ey kampir, nima qilyapsan? Qo'ygin, bunday qilmagin," dedim. Chunki hozirgina seni o'zingga muolaja qildi, turishing mumkin emas, yotgin deyishimga qaramasdan kampirim oyog'imni uqalay boshladi. "Tarki odat qilmaylik, men yaxshiman, otasi, uxlang. Oyog'ingiz uxlamasa uxlay olmaysiz-ku, men bu savobdan bebahra bo'lmay qo'ying," dedilar. Meniga gapimga quloq solma, o'zim yaxshi his qilyapman, deb oyog'imni ezib-ezib uxaladilar. Men esa doimdek rohatlanib uxlab qolibman. Yarim tunda ko'zimni ochsam, kampirim shunday boshini oyog'imga qo'yib uxlab qopti. Men kampir oyog'imni uqalab-uqalab, kasal o'zi bemor charchab shu yerda uxlabdi, deb "Ey onasi, nega bu yerda uxlab qolding?" deb mundoq qarasam, shu turgan joyda boshini oyog'imga qo'ygan holatida jon beribdi, deb otaxon yig'lab yubordilar. Eshitar ekanman, mana ham ko'zimdan yosh keldi. Axir siz bilan biz qadimdan maqtagan muhabbat shu emasmi? Qani aytingchi, qaysi millatda bu muhabbatni topa olasiz? Qaysi kitoblarda, qaysi dostonlarda bizni soddagina, oddiygina bitta o'zbek oilasidagi mana shu chol va kampir orasidagi muhabbatni topa olasiz? Oxirgi nafasiga qadar muhabbat qilgan turmush o'rtog'i uchun ayollik vazifasini sidqidildan sadoqat bilan bajarib, oxirgi nafasiga qadar o'zining muhabbat qo'ygan umr yo'ldoshining oyog'iga boshini qo'yib jon berishlik muhabbat emasmi? Yana qanday muhabbat kerak? Bizda muhabbat bormi? Yoshlarimiz so'rayapti, kattalarda muhabbatga qarshilik bor. Muhabbat qiling, mana shunday muhabbat qiling. Jufti haloldan ayrilgan bu otaxon shuning uchun ko'zlaridan yosh oqib turgan ekan. Menga iltimos qildilarki, "Bolam, kampirim uchun o'zingiz bir xatmi Qur'on yetkazib bersangiz va haqqiga duo qilsangiz," deb yig'ladilar.
Agar adashmasam, oradan 15 yoki 20 kun o'tar o'tmas, men ushbu xonadonga yana keldim. Endi bu safar kampirini muhabbatini sadoqat ila hikoya qilib bergan hoji otani janozasini o'qigani keldim. Beixtiyor janozada turar ekanman, hoji ota menga omonat qilib bergan, aytib bergan ushbu voqeani hammaga aytib berdim. Odamlarning ko'ziga beixtiyor yosh keldi. Men bugun nima uchun buni eslayapman? Hozirgi kunda oila buzilish, er va xotin orasidagi muhabbat va sadoqatni kamayib ketganligi uchun xafa bo'lib aytyapmizki, azizlar, biz oilada er va xotin bir-birlariga sadoqat va muhabbatini oxirgi nafasigacha saqlashga o'rgangan, oxirgi nafasiga qadar izhor qilishlikka o'rgangan xalqmiz. Alloh oilalarimizni bir-birlariga muhabbat va sadoqatli qilsin. Dunyo imtihon azizlar. Bir kunimiz o'tdimi? Demak, biz bir kunlik imtihondan o'tdik. O'zimizga savol berish kerak. Bugunim o'tib qoldi, bir kunim o'tdi. Imtihondan qay darajada o'tdim? Nima qila oldim? Nima olib ketishga tayyorlanib qo'ydim u yoqqa? Bir aql odam bor ekan. Bu dunyodan o'tishidan avval farzandlarini chaqirib vasiyat qilibdi. Bolalarim, men olamdan o'tgandan keyin sizlarga ikki vasiyatni iltimos qilaman. Birinchi vasiyatim, olamdan o'tganimda mana oyog'imga bir paypoq kiydirib ko'minglar. Chunki mana oyog'imda bot kasali bor, sovuqdan qo'rqaman. Iltimos debdilar o'g'illar. Agar bu vasiyatimni ado qila olmasangiz, ikkinchi vasiyatimni yozib falon joyga ko'mib qo'yganman. Agar birinchi vasiyatingizni bajarsangiz, ikkinchini ochmang. Agar birinchi vasiyatingizni bajara olmasangiz, unda ikkinchi vasiyatingizni albatta ochib ko'ringlar. O'g'illari otasi o'lgandan keyin ahli ilmlar oldiga chiqib iltimos qildilar, otamiz vasiyat qildilar. Oyoqlariga bir paypoq kiydiramiz. Ahli ilmlar yo'q, bunday qila olmaymiz. Axir vasiyat, agar vasiyat shariatga to'g'ri kelmasa amal qilinmaydi. Otangizning vasiyati shariatga muvofiq emas. Tamam, kiygan narsa kiyilmaydi. Otangiz uchun mana shu uch xil libos, qamis, lifofa, izor deb atalmish kafandan boshqa kiyim yo'q. O'g'illari dod debdilar, iltimos qildilar, hech kim unamaydi. Tabiiy unamaydi azizlar, chunki bundan ortiq narsa mumkin emas. Hammalari dafn qilib kelib, o'g'illar mahzun bo'ldilar. Otamizning vasiyatini qila olmadik-ku. Agar otam birinchisini bajara olmasanglar, ikkinchisini bajaringlar deyodilar. Ikkinchi vasiyatini olib kelinglar debdilar. O'g'illar vasiyat ko'milgan joydan olib ochibdi. Vasiyatda shunday yozilgan ekan. Aziz bolalarim, qora ko'zlarim, dunyoga kelib dunyo topdim. Qasru binolar qurdim. Sizlar uchun hamma imkoniyatlarni yarataman deb ko'p mehnat qildim. Son sanoqsiz dunyo topdim. Lekin o'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, bitta eski paypoqni ham olib ketishlikka ruxsat berishmadi. Shunday ekan, olib keta oladigan narsani ko'paytiringlar deb yozib qo'ygan ekanlar. Nimani olib keta olamiz sizlar? Insonning 3 ta do'sti bo'ladi deydilar. 3 xil do'sti, bitta do'sti joni chiqquncha, ikkinchi do'sti qabrgacha, uchinchi do'sti qiyomatgacha hamroh. Joni chiqquncha bo'ladigan do'sti uning dunyosi. Joni chiqquncha merosi qoladi. Olamdan o'tdimi, moli dunyosi farzandlarga o'tib ketadi. Qabrgacha boradigani uni farzandlari, yaqinlari. Chunki dunyodan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shuning uchun aytadilar-da, olamdan o'tishingdan oldin mollaringni kimga berishlikni aytib qo'y. Men o'tgandan keyin falonchiniki, falonchiniki dema. O'tganingdan keyin u o'zi falonchiniki bo'lib ketadi. Chunki o'tgandan keyin endi shariat aralashadi. O'tkunga qadar qilsa mayliman. Lekin dunyo azizlar jon chiqquncha unik. Qabrgacha boradigan eng sadoqatli farzand ham oxirgi vazifasi otasini, onasini qabrga qo'yib qo'yish boshqa ish yo'q. U ham qaytib keladi. Lekin qiyomatgacha birga turadigan hamrohi uning qilgan amallari. Umr shunaqa narsa azizlar, umrni shunday o'tkazmoqligimiz kerak. Biz bilaylikki, yelkamizda turgan farishta har bir harakatimizni yozib-yozib boryapti.
biz şunu unutup koyuyoruz. Kadamımızı, ağzımızdan çıkan gapımızı, her bir amelimizi yakşı olsun, yaman olsun yazıp duruşu farışta var. Eğer bir gün ötken bulsa, kaysi kitabımızda yazıldı bunu bilişimiz gerek. Bilalmıyız Allah'tan sonra bir yaklaşımız gerek. Uzumuzu hesap kılıp, nemege yazıldı ki. Oyun tamamımızda sahaplarımızı yaz yaptı. Bir gün ötken ömrümüz. Çap tamamımızda günahlarını yaz yaptı farışta. Kıyamet bölgende kaysi tamamdan verilerek. Estaizubillah. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأ كتابي قيامت قائم بوغانده kimge daftari kitobi o'ng qo'lidan berilsa bilasizmi qanaqa holat bo'lar ekan tasavvur qiling qiyomat o'sha kitob o'ng tomondan berilishligi najotni boshlanishi endi bizga demak o'ng tomondagi savob amalimiz ko'p hamma turibdi. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Bir kiyim, bir libos turganlarga ham qaramayapti. Ota-ona, aka-uka bir-biriga qaramayapti. Chunki boshqa oyatda aytib qo'ydi: "Sa'izu billah, yawma yafirrul mar'u min akhihi va ummihi va abihi va sahibatihi va banihi." Qiyomatda hamma bir-biridan qochadi. Ona, bola, aka-uka, birodar, er-xotin, hamma. Mana shuni holatda turgan mahalingizda shundoq qilib sizga kitobingizni o'ng tomondan berilib qolsa tasavvur qiling. Qur'onda oyatda aytibdiki, "Fa ammaman utiya kitabahu bi yaminihi." O'ng tomondan berilib qolsa haligi odam shunday olar ekanda o'ziga sig'masdan ketib baqirar ekan. "Ha, umqra'u kitobi, ey meni kitobim o'qib qo'yinglar." Ana o'shinda maqtansa bo'lar ekan-da azizlar bu dunyoda emas. Ha umqra'u kitobi meni kitobimni o'qinglar. Inni zonantu anni mulaqin hisobiy. Men mana shu hisob kitobga bir kuni yo'l qishimni bilar edim. Shuning uchun o'ng tomonimda savobni ko'paytirishga harakat qilgan edim. Alloh azza va jalla o'shinda holatda turgan bandaga jannatga kir. Kulu ve şirabu hani'an bima aslaftun fil ayyami khali. Sen cennetke kirip bu dünyada kılmagan, bu dünyada o dünyaya zahire kolgan hama narsalarını yiyip içip mazzeyini kıl, rahatini kıl. Cennetke kirgizat. Fa amma mena. Amma lekin çap koludan berilip kosa çi. Bu da saklasın azizler. Ya laytani lam uta kitabiy deb qolar ekan. U unaqa olib baqirmas ekan, "Ek shu kitob menga berilmaganda bo'lar edi." Va lam adri ma hisabiy. Hisob kitobni bilmaganimda bo'lar edi deb qolar ekan. Endi unga qani jannatga kir demas ekan, balki xuduhu fa gulluhu ushlab uni kishanlab olib kiringlar do'zaxqa, sudrab olib boringlar. Chunki uni chap tomoni og'ir keldi. Shunday ekan azizlar, qadamimizni, nafasimizni, kunimizni, har bir o'tayotgan umrimizni yozayotgan daftar qaysinisi to'layapti? Har kun o'tgan umrimizda mana shunga qaramoqligimiz kerak. Umr qanaqa qilib ketyapti? Nimaga sarflanyapti mana shunday Allohni bergan umri, imkoniyati? Bu eng muhim masala.